Assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari. Xolesterin tanaga faqat taom bilan kiradimi? Shuni esdan chiqarmaslik kerakki, xolesterin tanaga faqat taom bilan kirmaydi. Uning 3dan 2 qismi jigarda sintez qilinadi. Qolgani vujudga ovqat bilan tushadi. Shunday ekan, qonda doim xolesterin bo'ladi. Chunki u o'z me'yorida organizm uchun kerakdir. Negaki undan birinchi navbatda tetiklik va ishchanlik uchun zarur jinsiy gormonlar sintez qilinadi. Qolaversa, xolesterin organizm immun tizimi shakllanib turishi uchun ham zarur hisoblanadi. Bilib-bilmasdan uni kamaytirish turli yuqumli kasalliklarga chalinish xavfini oshiradi. Shuning uchun ham tushunib-tushunmasdan xolesterindan tamoman yuz o'girish mumkin emas. Yana yaqinlaringiz va shifokoringiz bilan maslahatlashing. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariya qoldiring.